Qo'yavermang. Yo bo'lmasa tirab qo'ying o'zi. Tagiga shu tashni qo'yib, o'zi yaxshi bo'ladi. Vosh, tushadi degan ekan. U yoqqa tugataman. Qanday qilib o'chayin? Bunda ko'ppa deyman desa. Xudo berib qo'ygan ekan. Вообще. Oy shularni olib qolib bu yoqqa o'ting. Yo, bu tomonga. To'g'ri. Hasan idishni oling. Ha, Bahodir akang oldin. Cho'plarni Tutun, tutun keladi. Gugurt olib keling, gugurt. Gugurt kel. Gugurt tapka, gugurt tapka, Shahar. gugurt tapka. Bu to'nkicham bo'lsa, yo'q, kattasi bo'ldi mana. Pichoq ama bu. Bu kuchli ekanda qiyshiq pichog'im qani? Ha, o'sha qiyshiq pichoqni olishdi. Biznikini ham bir ko'rib berasizmi bu? Ha, ko'rib beraman-da borib ya. Bekorga turmayaptilar-ku bu yerda. Man aytdim, ertalab dadaga telefon qilganman. Ozgina Aytdim yo'q telefon qil dada, aytmadim. Ichanga xos. Ko'rdingmi? Boburga ham aytmaganmi? Tusholmaganmi sizlarga? Qani mana. Ayting dedim, man Abduqodirga boraman. Bolalarni bu yoqqa chiqsa, man Nima qilay? Xos. qarab beraman dedim. Kattagina Sovonni. Shu yerdamiz xudo xohlasa. Ha? Shu yerda qo. Yo'q, man endi kelishim qiyinda. Mana bu bir taksi zakaz qilib bir 100-200 mingga zo'rg'a olib keldi mani. Taksini endi yana olib tashlayman, bilmayman. Ko'ramiz. Tutadigan mana qani? Hali Yo, tutadigan kerak emas, просто o'zim yoqdimda fuh fuh qilsa bo'ldi. Endi avval shundayda kelganda birorta sizlarga teshib ketmasam yana qachon kelaman? Shunday. Achilab mashinalaring yo'q hozircha, endi yangi mashina olganlaringcha bu asal turmaydi. Mana bunaqa kuchayib ketgan bo'lsa asalni olib beraman. Xudo xohlasa. Boburga kerak emas ekan, aytib qo'ya qoling. Asaliga ham kerak emas, boshqasiga ham kerak emas. Rostda aytsa, ana mana deb yotibdi. Lekin bolalarim asal yeb yotibdi. Ota solib bergan asallardan. Mana. Otasi. Mashalloh, Ana bunga bo'sh ham qo'yish kerak ekan yonidan, ha? Nar tomondan. Buni Bo'sh. asalni olish kerak oldin. Asalni, ha, bu to'libdi-ku bu yog'i. Xudo beribdi bunga. Ey, yonyo beqap o'chirmang. Bo'ldi, qo'ying. Mana past tomonga qo'ying. Tez qo'lib chiqadi. Shunday qo'yib yubormasam, mana ichiga ushlab turing. Shuni tuting. Endi puflash kerak. Endi tepasiga olib puflaymiz. Mana bu yoq tepasiga. Pastga qarab puflang. Aynen. O, birdan hammasiga tez tez yuring, tez. Motor tutmasin ko'p. Asalga qo'shma. Tutma, tutma. Mana. Ana bo'ldi, qoching endi. Bo'ladi, bo'ladi, yetadi. Hozir bo'lsa ham pasanda bo'ladi. Begam keldi deydi-da baribir. Begam kelib qoldi deydi-da. Abduqodir endi haligingizni ko'rsatasiz. Medenkani olib kel endi. Medenkani hozir olib kelsin, yana shu tushirsin. Olib borib, oy. Ketish kerak. Tog'aracha bormi, ey? Ey. Tog'aracha bormi? Kesish kerak. Buni ko'p chiqadi anaqasi. To'xtang, hozir ko'ramiz. Hozir ko'ramiz, shunday. Buni ham ko'tarish qiyin. Qo'rqyaptim. Bundan ham og'ir bu. O'zida bir 2-3 kilo narsa bor. Shunda bor ekan. Tarafdan o'zida. Tarozi yo'q, tortib ko'ramiz tarafga. Tarozi yo'q-da. Ha, tarozi, qo'l tarozi bor. Qo'l tarozi bo'ladi. Bitta qilib hammasini bitta qilib shunga berib turadi. Mana bolalar ko'ryapsiz, endi. Bolalar bunda urug' bor ekan. Asali ham bor ozgina. Ha, endi ikkitali hammasi urug' mana. Bitta ikkita ham urug'. Yo, bunda asal ekan ko'proq. Ozog'ida bo'lmasa, Ha, urug' bor. ha, asali ham bor. Pastda urug' bor. Urug' bo'lmasa, bitta Bor. Bitta yaxshi bor. Mana bunda yaxshi urug' bor. Pastda qo'lga Yo, asal bor ekan. Qo'li yuqorida. qo'lga To'la asali bor. Voy, ko'tarolmaysiz buni. Ko'tarib ko'ring-da. Ko'rdim, bildim. Yo'q, ko'tarib ko'tarolmaysiz. Qo'yib ketarmi bitta qo'l? Ha, men bitta qo'lim kuchi yetmadi, ikki qo'lni mana ko'tardim. Ya endi Oqib ketadigan bo'lib turibdi. Nima nima? Bitta bu asal bo'lsa. Asaldi shu. Mana yopishgan shunda. Aytganda og'ib ketadi. Buni endi ha, rasmga olinglar Ha, bu endi. yengilgina qara. Yaxshi bo'lsa yarashadi. Ha, endi- Buni qilmabpa deymanda bu. Ha? Buni qilmabpa deymanda. Telefonni Ya, telib bu kerak emas. Bu kerak emas. Yana telefon olib oldingizmi? Ha? Telefon olib oldingizmi? Ha, bu. Ya, bular jahon kezadigan odamga telefon kerakda. Bir kun bu suvda, bir kun Qashqadaryoda. Yotaman, yotaman, yotim kelmaydi. Bo'lmasa nima qiladi? Qo'y, qo'y. Qo'y, qoladi. Robotchi oldingizmi? Yashilar Ha? qo'shib qo'y. Robotchi. Robotchi, ha. Qarang, 1 2 3 4 5 Bilgirlarga ko'rsatdim, aytdi, "Yaxshi bo'ladi" dedi. 6 ta ramka ekan. Bittasi qolganda 5 yoshdan qolmoqchi. Xudo xohlasa. Ya bolag'ang ketdi. Uchasam 3 kilo bor ekan. 3 kilo. Medenkani ham, shu medenkani ham bunaqa yaqin ko'tarib keling. Buni ajratdim ustiga. Hozir o'zim Yuring. qilaman. Ya tog'ara qo'ysa qo'yma tog'araga olib kelaman. Ketib beraman. Sal o'tkazish iloji bormi? O'tkazish iloji bormi sal? Ha? Bo'pti, davay qarashib. O'zim kesib bermasam qiynalasan-da. Mana shu o'tirgan joyimda borib, atqodim. Kesib qoqaverasiz, man aytganimni. Mana bitta tontata qo'yinglar. Tog'araga yerda alik qilamiz uni. Va o'shanga qilamizmi? Bu ramkaga qanaqa bor ekan? Boshqa kichikroq tog'ara yo'qmi? Ishlaydi bu. Ay,